بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، hurmatli musulmon birodarlar, Allohimizga hamd sanolar bo'lsin va sevimli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Bugungi bizda mavzuyimiz vahiy. Vahiy nima? Va ko'p musulmon birodarlarimiz alhamdulillah bundan xabarlari bor. Alloh rozi bo'lsin. Va ba'zi bir musulmon birodarlarimiz holi bundan xabari yo'q. Va yana ba'zi bir musulmon birodarlarimiz menga shunday yomon gaplar yozishdiki, ko'nglimda og'ritishdi, ular gunohkor bo'lib qolishdi. O'shaning uchun sizlarga qisqacha vahiy to'g'risi ma'lumotni yetkazdirmoqchiman. Alloh uchun. Unda boshladik. Bismillah, ala barakatillah. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Makkada da'vat qilib yurgan paytlarida ahli Makka mushriklari Rasulullohimiz da'vat qilganini qo'ymaydi. Sen sehrgarsan, sen majnunsan, sen jinnisan, sen bu gaplarni o'zingdan o'ylab topgansan deb da'vat qilganini qo'ymaydi. Va shunda mana shu sura nozil bo'ladi. Sura Makkiya Najm surasi. Agar siz meni gapimni qabul qilmasangiz, domlalarning gapini qabul qilmasangiz, uyingizda Qur'on kitob bormi? O'zingizni zaboningizda ochib o'qing, sizga dalil. Najm surasi 3-chi va 4-chi oyatda. Najm surasini yaxshilab o'qing, nima sababdan nozil bo'lganini ham bilib olasiz va shunda dalil bor. Hattoki payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 23 yil da'vat qiladilar va Qur'oni Karim 23 yil vahiy orqali nozil bo'lgan. Endi vahiy nima? Rasulullohimiz bizga sallallohu alayhi va sallam Qur'onda va hadislarini nima halol, nima harom, islom arqonlarini Rasulullohimiz o'zlarini aqllaridan emas, o'zlarini fikrlaridan emas, o'zlarini bilimlaridan emas, havodan emas, balki bizga vahiy orqali yetkazib bergan. Va men ko'p hadislarda aytayotganimda bizga Rasulullohimiz 1400 yil oldin vahiy orqali o'rgatib ketgan desam, odamlar tushunmadi. Al-vahiy nima? Vahiy deganiki Alloh taoloni farishtasi, farishtalarni sayyidi Jibril alayhissalom. Jibril alayhissalom Allohdan yuborilgan bu farishta. Alloh taoladan kelgan xabarni Rasulullohimizga vahiy orqali yetkazgan. Ana shuni vahiy deydi. Ana shunday hurmatli musulmon birodarlar, bu qisqacha ma'lumot bo'ldi. Vahiy nima? Hattoki Qur'oni Karimda mana o'sha dalillar kelgan. Va ma yantiqu anil hawa. U havodan nutq qilmas. Ya'ni Rasulullohimiz sallallohu alayhi va sallam biror narsani bizga yetkazdirgan bo'lsa, havodan olmaganlar. O'zlarining fikrlaridan olmagan. In huwa illa wahyu yuha. Ya'ni subhanalloh, balki vahiy orqali sizlarga xabar beryapti. Ya'ni Alloh taolo bizga vahiy orqali xabar bergan. Kimdan? Alloh taoloning farishtasi Jibril alayhissalom Rasulullohimizga yetkazgan. Alloh taoladan Rasulullohimizga Jibril alayhissalom yetkazgan. Ana shunday hurmatli musulmonlar, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Qayerda xato qilgan bo'lsam, kimni ko'nini og'ritgan bo'lsam, Alloh kechirsin. Va menga ham yomon yozganlarda Alloh hidoyat qilsin. Videolar yana davomli bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillah.